Har bitta shoirda yaxshi bir asari bo'ladida, chunki u kechinma bo'ladi, o'zidan kechinma. Bahodir Obid ismli shoirimiz borlar, "Asalari" nomli she'rlari bor. Man hamma she'rlari ham zo'r, hamma she'rlardan ortiq yaxshi ko'raman bu she'rni. Qarang, dunyoni ishlari qiziqda, deyaptilar. Mehnatkashlik bilan zahmatkashlikda chumoli bilan asalari bir biriga g'oyat o'xshar ekan, ammo ikkalasini yer bilan osmoncha farqi bor ekan bir biridan. Chumoli butun yig'ib terganini yer ostiga olib kirib, faqat o'zi yer ekan. Asalari yiqqan asalni deyarli hammasi sizu biz insonlarni nasibasi ekan. Shoir hayratda: "Yo Rab, dunyoda insonga asal aridek ezgulikni sog'lovchi, yaxshilikni tilovchi mehribon jonzot bormikan? Ezgulikdir sening qilar ishing bari, jannatlardan chiqqanmisan, asalari. Oldingda men ko'p uyalib ketmoqdaman, inson bo'lib ne ezgu ish etmoqdaman. Mehnatkashsan, har chamanga boradursan, gul sharbatin olib asal qoradursan. Sening borar yo'ling, kirar yo'ling asal, manim borar yo'lim g'iybat erur azal. Uning so'zin olib bunga tashiydurman, qayda ig'vo izlab boshim qashiydurman. Borar joyim chaman emas, razolatdir, qilar ishim hasad, g'iybat, jaholatdir. Sen olamga bersang boli shirin shakar, men barchaga bergum azob shomu sahar. Turli kinu hasadlarga suqib boshim, ne sho'rlikning ko'zlaridan to'kib yoshin. Donolarga tashvishlarni ulashgayman, nodon bilan gunohlarni bo'lishgayman. Qulog'imga kelib g'o'ng'ir g'o'ng'ir deysan, go'yo qilgan ishing bari qing'ir deysan. Kecha kunduz foyda ko'zlab yotgan ham men, asalingga qiyom qo'shib sotgan ham men. Kechir meni, asalarim, asalginam, senga yozdim ushbu achchiq g'azalginam. G'iybatlardan ruhim tolib, ko'zim tindi, tanho sendan ibrat olib yashay endi. Nadomatdan yonib bu kun yurak bo'zlar, sen asal yig', men terayin asal so'zlar."